Özü 15 yaş keçe bütün dünya yaşlarında 15 yaş keçe dünya tan olgan jahon adabiyotidan haqiqatda foydasi tegadigan eng kamida 500 ta kitob o'qib chiqish kerak. Eng kamida 500 ta kitobni 15 yoshgacha o'z aslida o'qib chiqish kerak. Hozirgi yoshlar qo'yavering, kattalar so'rasangiz, o'rtacha statistika bo'yicha O'zbekistonda yoshi katta odamlar bir yilda yarimta bilan bir yarimta orasida kitob o'qir ekan. Bir yilda. Ko'p aytaman, o'sha misol keltiraman. Bill Gates haftasiga bitta kitob o'qishni o'ziga vazifa qilib olgan ekanda. Hozir uni puli taxminan 150 milliard dollar deb oladigan bo'lsak, kimgadir yoqadi u odam, kimlargadir yoqmaydi. Lekin u insonni hozir o'rganadigan narsamiz nima? Aytaman. Shuncha sharoiti bor odam haftasiga bitta kitob o'qiyaptimi? Siz bilan biz haddimizni bilaylik. Biz haftasiga bitta kitob o'qigan holatimizda shuncha orqada yurishimiz mumkin. Undan o'tishni maqsad qilyapmizmi? Kuniga bittadan kitob o'qishimiz kerak. Va buni odat tusiga kirishimiz kerak. Baraka topsin. Hozir kutubxonachi degan loyiha boshlagan Abdulaziz Muhammad degan qadrdon do'stimiz, akamiz. Va ular 3 oyda 100 ta kitob o'qishni odat tusiga kiritib, xalqqa targ'ib qilishyapti. Bu yo'lda qo'shiling, mehnat qiling, biz ham yelkadoshmiz.